trigonometrik tengsizliklar. Xo'sh, boshladik. Chapizada sizlar boshlaymiz. Sinus x katta 0 dan bu tengsizlikni deyishimiz kerak ekan. Sinus kosinuslar nimadan foydalanamiz? Birlik aylanadi. Bu o'qimiz qaysi o'q? Kosinus o'qi. Bu sinus. Birligini chizib olamiz. Ayni sinus o'qida maxsus nuqtalar -1, 0 va 1. Bulardan 0 mana bu yerda turibdi. 0 dan katta degani uchun 0 dan tepasini belgilaymiz. Havo qayergacha? Demak, mana shu yo'nalishda, mana shu shtrixlangan ikkita qanotidagi yo'l bu yerdan boshlanadi, qayergacha? Pigacha. Xo'p, soat sirkasiga qarama-qarshi harakatlansak, bu yerda sohaga nima qilamiz? Kiramiz. Soha bo'yicha yursak, mana bu yerda sohadan nima qilamiz? Chiqamiz. Buni kirish nuqta, buni chiqish nuqta deydi. 0 dan boshlab hisoblaganda birinchi nuqtamiz 0 bo'ladi. Va chiqish nuqtamiz necha bo'lar ekan? P. Demak, x tegishli 0 plus nima? 2 pika. 2 pikani nima uchun qo'shdik? Davr bo'lgani uchun, sinusning eng kichik musbat davri 2 pi bo'lgani uchun 2 pikani qo'shdik. Plus bu yerda 2 pi plus 2 pika. Mana buni yozish shart emas. X tegishli 2 pikadan 2 pi plus 2 pika. Bu javob. Tushunarlimi? Hop, uchinchisi. Sinus x katta yoki teng? Demak, sinus kosinus uchun doim nima chizamiz? Birligini chiza olamiz. Unda mana bu kosinus, bu sinus. Demak, birligini chizib olamiz. Ayni sinus o'qida -1, 0, 1 desak, ildiz ikkitasi qayerda? Tepada. 0 bilan 1 ni orasida. O'tkazib olamiz. Demak, mana bu yerda turibdi, ildiz ikkitasi 2. Aytyapti, ildiz ikkitasidan qanday? Katta deyapti. Katta desa, o'ngdan ham chapdan? Tepada. Demak, mana bu qism. Shuni ikkita qanotidagi yo'l. Mana bu yo'l hamda bu yo'lni qaraymiz. Soat mana bu 0 dan harakat boshlanadi doim. 0 mana bu yerda. 0 dan soat sirkasiga teskari harakatlanishni boshlasamiz, ya'ni musbat yo'nalish. Mana bu yerda sohaga kiraman, bu yerda sohadan chiqamiz. Bu kirish nuqtasi 1, bu chiqish nuqtasi 2. Bu burchakni topishimiz uchun mana shu kirish nuqtasidan koordinata boshiga kesim o'tkazamiz va mana burchagimizni alfalaymiz. Alfa barobar nima bo'ladi? Arcsinus. Nima uchun arcsinus? Sinus x bo'lgani uchun modul ichida necha? 2 Bu necha edi? Bittasi 4. Demak, mana burchagimiz bittasini 4. Buni topishimiz uchun pi minus bittasini 4 hisoblaymiz. Pi minus bittasini 4. Nima uchun pi minus bittasini 4 desak? 0 dan mana bu ikkinchi nuqtaga borishimiz kerak. Bu yo'nalishda. Bu shu bittasini kino oshib ketyaptimi? Demak, avval pi ga kelamiz. Mana pi va orqaga qaytamiz. Minus bittasini 4. Pi dan bittasini 4 desak, 3 bittasini 4. Demak, yozamiz. X tegishli. X tegishli. Boshlandi bittasini 4 dan. Bittasini 4 plus 2 pikani tugadi qayerda? 3 bittasini 4 plus 2 pika. Chegaralar qanday bo'ladi? Tegishli. To'g'ri burchak. Tavsiya. Tushundingizmi? Xo'p, davom etamiz. 6-chi misolimiz. 6-chi misolimizda sinus x kichik teng 0 dan. Boshladik. Yana buning uchun birligini. Bu o'qimiz kosinusmidi? Sinus. Bu o'qimiz kosinus. Birliginimizni chizib olsak, ayni sinus o'qida maxsus nuqtalar. -1, 0, 1. Bizda yana 0 kerak. 0 dan kichik degani uchun past tarafda, to'g'rimi? Uning yo'yi pastga yarim aylanadi. Demak, mana bu qismi. Mana bu 0. 0 dan boshlasam harakatni soat sirkasiga qarama-qarshi, ya'ni musbat yo'nalishda. Shunday aylanib kelamanda mana bu nuqtada sohaga nima qilaman? Bu nuqtada chiqamiz. Endi demak, buni birinchi nuqta deb belgilaymiz, buni ikkinchi nuqta. Xo'p, birinchi nuqtamizga borishimiz kerak. 0 dan
Tip 0 dan birinchi nuqtaga borish uchun tepadan keladimi, pastdan? O'rtadan. Uzunman, to'g'ri, o'rtadan metro yordamida bora olamiz, lekin tepadan kelamizmi, buning uchun pastdan? Pastdan. Xo'p, tepadan keladigan bo'lsak, soha bu yo'lda bo'lib ketadi. Mana bu pastdan orqaga qaytib kelamiz. Tushundingizmi? Bunday orqaga qaytamiz. Shuni hisobiga bu pi bo'ladimi, minus pi? Minus pi. Nima uchun minus pi bo'ldi? Soat sirkasiga qarama-qarshi harakatlanib kelganimiz uchun. Tepadan kelsak bu emasmidi? Agar tepadan keladigan bo'lsak, burchaklarimiz katta-katta olinadi. Bizga doim biz uzunma ishlatganda iloji boricha kichkina olishimiz kerak. Birinchi nuqta bu, ikkinchi nuqtamiz qayerga kelar ekan? 0 ga. Shunda x tegishli bo'lar ekan. Minus pi plus 2pi dan 0 plus 2pi kagacha. Chegaralar. To'rtburchak. Navbat mana buni yozish shartmiz. Tushunarli? 9-chi misol bo'ladimi shunda? 9-chi misolimiz sinus 2x ichga keting minus sinus 3 taqsim 2. Davom etamiz. Abdurash. Demak, yana nima qilamiz birinchi navbatda? Qanday? Aylana chizib olamiz. Mana bu o'qimiz sinus x. Birga aylanamiz mana. Birinchi navbatda sinus bo'lgani uchun maxsus nuqtalar minus 1, 0 va 1. Minus 3 taqsim 2 degani o'ngdami, chapdami? Pastda. Demak, mana bu yerda mana bu yerda minus 3 taqsim 2 bor. Bundan kichik deyapti. Demak, bundan pastki tarafini belgilaymiz. Qaysi yo'lga mos kelyapti? Bundan boshlanar ekan, bu yoqqa. Agar men mana bu yerni 0 deb qarayotgan bo'lsam va soat sirkasiga qarama-qarshi yo'nalishda harakatlansam, kelaman, mana bu yerda sohaga kiramiz. Bu yerda chiqamiz. Demak, bu birinchi nuqta, bu ikkinchi nuqta. Endi birinchi nuqtaga kelish uchun Abdurash soat sirkasiga qarama-qarshi yo'nalishda mana bunday kelamanmi yoki bunday kelamanmi? Pastdanmi yoki tepadanmi? Pastdan kelaman. Nima uchun? Yaqinroq bo'lgani uchun pastdan kelamiz. Avval metro yordamida bu yoqqa kelib olamiz. Buning uchun minus pi. Bundan keyin mana buncha burchakka yurishimiz kerak. Alfa. Bu alfa deganimiz nechi? Arcsinus modul ichida modul minus 3 taqsim 2. Bu degani pi taqsim 3. Demak, minus pi plus pi taqsim 3 ekan. Bu nechi? Minus 2 pi taqsim 3. Mana yozib qo'yamiz. Minus 2 pi taqsim 3. Endi bu yog'ini topishim kerak. Bunday kelyapmiz. Ayni shu nuqtaga kelish uchun 0 minus pi taqsim 3. Ya'ni minus pi taqsim 3 ning o'zi. Tushundingizmi? Demak, 2x argument 2x bo'lgani uchun 2x tegishli boshlandi minus 2 pi taqsim 3 plus 2 pi dan tugadi minus pi taqsim 3 plus 2 pi dan tengsizlik chegaralari to'g'ri. Bizga 2x emas, nima kerak? Hammasini 2 ga bo'laveramiz. X tegishli pi taqsim 6, to'g'ri? Pi taqsim 3 plus pi minus pi taqsim 6 plus pi. To'g'ri? Abdurash? Ha? Xo'p. Davom etamiz. 12. 3 8 ga o'xshaydi. Xo'p. Bu 3 ni 8 ga o'xshatish uchun taxminan bir yana 10 yil matematika o'qiysiz. Qaysi shuni? Ha, bunimi? Yo'q, 8 emas. Bunimi? Ha, buni qo'shib. Ketdi. 12-si. Qo'shingiz x katta 3 taqsim 2. 2 dan to'g'rirog'i. Demak, qo'shingiz bo'lsa ham, sinus bo'lsa ham nima siz olamiz? Birlik aylanadi. Qo'shingiz tepadan yoki yondan? Yonda. Qo'shingiz x, bu yerda sinus x. Birlik aylanamizni siz olamiz. Doim sinus bo'lganligi sababli minus 1, 0, 1 ni sinus o'qidan qaradi.
Endi kosinus bo'lgani uchun minus 1 0 1 aynan kosinus o'qidan qaraladi. Minus 1 0 1. Hop, sinus bo'lgani uchun, mana sinus bo'lgani uchun aynan minus x + 3 degani shu o'qdagi minus x + 3 topiladi. Endi kosinusda aynan x + 2 bu kosinus o'qida. 0 bilan 1 ning orasida. Taxminan mana bu yerlarda. Shunday o'qni o'tkazib olamiz. Tushundingizmi? Demak, mana bu qaysi nuqta ekan? x + 3 2. Xo'p, ikkita nuqtada avvalgi kalimaning kesib o'tyapti. x + 3 2 dan kattami, kichikmi? Katta desa tepasini pastmi? O'ng taraf. Demak, o'ng tarafi mana bu yoyni belgilab olar ekanmiz. Xo'p, bu yoyga mana 0 mana bu nuqtada turibdi. 0 dan musbat yo'nalishimiz soat strategiyasiga qarama-qarshi yo'nalish. Mana bu yerda sohadan nima qilamiz? Chiqib ketamiz. Chunki chiqayotgan soha bu yoqda, undan chiqamiz. Aylanib kelib mana bu yerda nima qilamiz? Sohaga kiramiz. Bu birinchi nuqta ekan, kirish, bu ikkinchi nuqta ekan, chiqish. Xo'p, mana bunday markaz bilan orasidagi burchakni qarasak, bu alfa bo'ladi va alfani topish uchun formulamiz arc cosinus. Nega arc cosinus bo'ladi? Sinus emas? Cosinus turibdi. Modul necha bu? 6 uchmi? 6. Bittasi 6. Demak, mana bu burchagimiz 0 dan bu yoqqa kesam. Orqaga qarab kelyapman. Alfa burchakka minus bittasi 6. Bu yerda 0 dan qarama-qarshi ketyapman. Plus bittasi 6. Demak, x tegishli. Minus bittasi 6. Plus nechi pika? 2 pika. Nechigacha? Bittasi 6 plus tengsizlik qat'iy bu. Demak, oddiy qavs. Keyingi savolimiz 15-misol. 15-misolimizda kosinus 4x katta yo'lga minus 1 taqsim ustida mana shu tengsizlikni tekshirishimiz kerak ekan. To'g'ri. Demak, yana nima chizamiz? Birlik aylana. Kosinus x sinus x. Birlik aylanamizni chizib olamiz. Mana aynan bizda kosinus berilgani uchun kosinusdagi maxsus nuqtalar minus 1 0 va 1. Minus 1 taqsim 2 tepadan pastdan. Ya'ni chapda. Chapda. Demak, mana yerda 0 bilan minus 1 orasida minus 1 taqsim 2 bor. Mana bu yerda. Minus 1 taqsim 2. Minus 1 taqsim 2 dan katta deyapti. Tepasini pastmi? O'ng taraf. Chunki minus 1 taqsim 2 dan katta sonlar son o'qida o'ng tarafda joylashgan. Uning mos aylanasi demak mana bu yerdan boshlanadi to yurichi to'g'ri. Demak, ikkita mana shu chegara nuqtasi bor. Mana bu yerdan harakatni boshlasam, kelamanda sohadan nima qilaman? Bu chiqish nuqtasi ekan. Aylanib kelsak mana bu yerda sohaga kirar ekanmiz. Bu kirish nuqta, bu chiqish nuqta. Xo'p, mana bu burchagimiz doimgidek nima? Qaysi burchak? Alfa burchak. Demak, alfa teng arc cosinus modul minus bittasi. Bu bittasi 3. Demak, mana bu burchagimiz bittasi ekan. Lekin bu birinchi nuqtaga kelish uchun tepadan kelamanmi? Pastdanmi? Pastdan kelamiz. Shunda chunki mana 0 ga pastdan kelganimiz yaqinroq. Avval metro yordamida mana minus pi ga yetib olamiz. Bu minus pi. Metro yordamida yetib olamiz va plus bittasi 3. Minus pi plus bittasi 3. Hisoblasak? Minus 2 bittasi 3. Ko'rinib turibdiki, tepada shuni plus deydi. Plus 2 bittasi 3. Simmetrik. Aniq ko'rinibdi, mana shu burchak bilan bu burchak bir xil turibdi. Demak, x tegishli, to'g'ri 4x tegishli. 4x tegishli. Minus 2 bittasi 3. 2 bitta plus 2 bittasi 3. Plus 2 bitta. Chegaralari to'g'riga nima qilamiz? Bo'lamiz, ko'paytiramiz. Chunki bu yoqda ko'paytiruv, bu yoqda bu yoqqa o'tsa bo'luv. X tegishli. Minus 2 bittasini shuni to'g'rilab bo'lsak. Bittasi
minus bir taqsim 6 plus 2 pikani to'rtga bo'lsak. Pika taqsim 2 Mana bu minus bir taqsim 6 bo'lsa, demak bunisi plus pika plus bir taqsim taqsim 6. Plus plus pika pika taqsim taqsim 2. 2 Tushundik? Xo'p, davom etamiz. 15-da 8-chi misolimiz. Kosinus 7x kichik 1 taqsim 2 dan. Shuni ishlatishimiz kerak. Yana nima qilamiz? Aylanamiz. Bu sinus bilan kosinus, bu sinus. Mana birga aylanamiz. Aynan kosinus bo'yicha tenglik bo'lgani uchun asl nuqtalar minus 1, 0 va 1. 1 taqsim 2 tepadan pastda. O'ng tarafda. Demak, bunday chizib olamiz. Mana nuqtamiz 1 taqsim 2 dan kichik deyapti. Tepasiga qarayapti, pastga. Chapga. Bu degan mana bu katta aylanadi. Yo'q. Mana bu 0. 0dan harakatlanishni boshlasam, mana bu yerda sohaga nima qilaman? Kiramiz. Shunday kelyapmizda, mana bu yerda sohadan nima qilamiz? Chiqamiz. Tushundingizmi? Xo'p, mana bu kesishish nuqtalaridan markazga radiuslar o'tkazsak, radius va OX orasidagi burchaklarni alfada belgilab olamiz. Alfa barobar alfa kosinus modul 1 taqsim 2. Ya'ni 1 taqsim 3. Demak, mana bu nuqtamiz 1 taqsim 3. Shundan mana bu nuqtamiz minus 1 taqsim 3 bo'ladimi? Yo'q, minus 1 taqsim 3 bo'lmas ekan. Chunki qarang, mana bu yerdan 0 dan bordik. Shu yerdan davom etamiz. Bu yoqqa kelyapmiz. 2pi minus 1 taqsim 3 katta bo'ladi bu burchak. Demak, 2pi minus 1 taqsim 3. 5 pi taqsim 3. Demak, 7x tegishli 1 taqsim 3 plus 2 pika plus 2 pika. Oddiy qolsa 7 ga nima qilamiz? Bo'lamiz. 7 ga bo'ladigan bo'lsak, x tegishli 1 taqsim 21 2 pika taqsim 7 5 pi taqsim 21 plus 2 pika taqsim 7. 2 pika taqsim 7. Tushunarli? Bularni tushunamiz.